Assalomu alaykum. Bugun sizler bilan Excel dasturining ajoyib imkoniyatlarini ko'rib o'tamiz. Bizga ma'lum juda ko'p joylarda, misol uchun apteka, supermarket yoki o'quv markazlarida CRM tizimidan foydalanishadi. Shu CRM tizimini Excel dasturida qanday yaratish mumkin? Biz buni noldan yaratishni sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Demak, boshladik. Birinchi navbatda Excel dasturiga kirib olamiz va yangi oynacha ochamiz. Mana biz bilgan o'sha Excel bunda qanday İçki imkoniyatlari bor va qanday ajoyib imkoniyatlari bor birma-bir ko'rib o'tamiz. Bunga birinchi navbatda bizga kerak numeratsiya. Keyin kerak ma'lumotlarni yozib olamiz. Ism familiya. Telefon raqam. Manzil. Bizni qayerdan eshitgani? Bizni qayerdan eshitdingiz? Va o'zimiz uchun izohga alohida joy ochib qo'yamiz. Buni alohida ranglar bilan yoki bo'lmasa har biriga knopkalar bilan bog'lab chiqamiz. Demak, boshladik. Birinchi navbatda numeratsiyani qo'yib olsak, taxminan Şöyle çıksak, yani devam ettirip geçişimiz mümkün. İsim familiya, telefon rakam, manzil, bizni qayerdan eshitdingiz, undan tashqari statusni qo'shib qo'yaylik-da shu yerga. Status va bundan keyingi izoh. Demak, boshladik. Birinchi navbatda biz nima qilamiz? Manzil, manzilga yana bir o'rni ochar ekanmiz. Manzilga viloyat. Viloyat Misol uchun tuman deyishimiz mumkin. Endi boshladik. Endi bu asosiy oyna qilamiz buni. Va o'zimiz uchun chernavga ochib olamiz. Demak, boshladik. Bizga kerakli ma'lumotlarni aynan chernavik bo'limiga yozamizda va keyinchalik bu chernavikni o'zgartirish imkoniyatimiz bor. Bunga nimalarni yozamiz? Manzil, viloyat. Biz hozir vodiy bo'yicha yozmoqchi bo'ladigan bo'lsak, Andijon. Farg'ona. Va Namangan viloyatlarini yozamiz. Namangan viloyatlarini yozamiz. Endi Andijonni tumanlarini yozib o'tamiz. Boshlanishiga 3 tadan yozamiz, keyinchalik buni ko'paytirib ketishimiz mumkin. Demak, ketdik. Shahrixon. Endi bularni alohida hammasini bir qilamizda formula bo'limiga kirib turib, bularni hammasini alohida guruhga qilib olamiz. Mana birinchisini asosiy qilib belgiladim. Endi bu yerdan tekshirib ko'ramiz. Misol uchun, bu yerdan Andijonni tanlasam, Andijonning tumanlari. Endi bu yerdan Farg'onani tanlasam, Farg'onaning tumanlari. Namanganni tanlasam, Namanganning tumanlari chiqyapti. Endi men nima qilaman? Endi qiladigan asosiy ishim asosiy bo'limga o'tamanda viloyat degan joyiga viloyatni belgilayman. Bu yerdan danniy bo'limiga o'tib, proverka danniy kutichka turibdi mana. Bu yerdan spiskni belgilayman va bu yerdan istochnik. Chernavikka o'tdim, Andijon, Farg'ona, Namangan. Bularni belgiladim. Endi qaranglar. Bitta bossam Andijon, Farg'ona, Namangan bular chiqyapti. Bu yerda bossam ham o'zgarish imkoniyati bo'lyapti. Shuni yo'qotish maqsadida men proverka danniga yana kiramanda va spiskni o'rniga любой значениедан foydalanaman. Chunki xohlagan narsani yozish imkoniyati bo'ladi bu yerda. Shuni hisobiga mana faqat pastni bosganimizda Andijon, Farg'ona, Namangan chiqyapti. Eng asosiy narsani tushuntirib o'taman, diqqat bilan e'tibor beringlar. Endi mana tumanga o'taman. Menda shunaqa narsa hosil bo'lishi kerak. Tumanni bosganimda faqat Andijonni tumanlarini, agar Namanganni belgilasam faqat Namangan tumanlarini ko'rsatib berish kerak. Buni boshqa joyda eshitmagansiz. Demak, boshladik. Tumanda bizga kerakli katechalarni belgiladim. Misol uchun 30 gacha belgilay. Belgiladimda bu yerda ham aynan proverka danniga o'taman. Proverka danniga o'tib turib, bu yerdan ham spiskni belgilayman. Spiskni belgilab turib, faqat bu yerga endi formula yozaman. Formula qanday bo'ladi? Diqqat bilan e'tibor bering. Barobar kirilchaga o'tkazib oldim. D, B, C, S. Endi yana lotinchaga o'tkazib turib
Havuz açamız. Havuzun içi kayırdan istoçnikini ya ki manbanı oluyordukken bulsak aynen şu cihazını belirleyemiz. Misal için bir yerde D iki noktadan istoçnikini oluyordukken. Şunun için bir yerde D ikini belirleyelim. D ikini belirleyelim. Ve okey. Nubkasını bastım. Şimdi bitti bastım. Andijon için Shahrixon, Asaka, Oltinkul tumanları çıkıyordu. Şimdi kareler en kısık cihazı bir yerden eğer Farg'onani belirlesem fakat Farg'onaning tumanlarini chiqarib beradi. Ham bu yerda KMK orqali chiqyapti. Ham bu yerda ma'lumotlar bazasi bilan avtomatik o'zi Excelni o'zi bajarib beryapti. Silk orqali bu narsalarni o'tyapti. Adashmasam sizlarga ham qiziq narsalar. Davom etamiz. Bizni qayerdan eshitdingiz? Bizni qayerdan eshitdingizga biz manbalarni yozib chiqishimiz mumkin. Bu yerdan bizni qayerdan eshitdingizni copyright qilib turib, chennavik bo'limiga o'tib, bizni qayerdan eshitishlari mumkin. Aynan shu narsalarni yozamiz. Misol uchun Telegramdan reklamalarni ko'rgan bo'lishi mumkin. Telegram Instagram, YouTube, yoki bo'lmasa ko'chadan o'tib ketyapti flyer yoki bo'lmasa reklamalarimizni ko'rgan bo'lishi mumkin. Buni banner deb qo'yaman. Yana do'stidan eshitgan bo'lishi mumkin. Sarafa marketing dedi-ku. Do'sti. Undan tashqari yana boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Boshqalar deb qo'yamiz bu yerga. Bu bizga statistika olish uchun yordam beradi. Demak, ketdik. Asosiy bo'limga o'taman. Bizni qayerdan eshitdingizni, butun boshli F qatorni belgilaymanda, bu yerdan ham proverka danihga o'taman, danih bo'limida. Proverka danihga o'tdimda, bu yerdan spiskni belgilayman. Spiskni belgiladim, istochnikdan Chernavik o'tib bizga qaysilar bo'ladigan bo'lsa, bizni qayerdan eshitdingizga aynan shularni belgilayman va okey knopkasini bosaman. Bu yerda bir marta bossam, misol uchun Telegram, Instagram, YouTube, banner, do'sti va hokazo va hokazo hammasi chiqib turadi. Demak, davom etamiz. Endi status. Statusga nimalar bo'lishi mumkin? Misol uchun hozir biz qilayotgan aynan o'quv markaz uchun bo'layotganligi uchun o'quv markazlikini bir qator ko'rib o'tamiz. O'quv markazda qanday holatlar bo'lishi mumkin? Birinchi navbatda o'quv markazlarda ko'p holda ochiq darsga yoki bo'lmasa master klasslarga taklif etadi. Master klassga keladi bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa birinchi dars deylik bu narsani. Birinchi darsga keladi. Birinchi darsga keladi. Telefon qilish kerak. Administratorlar uchun ish bu. Qilish kerak. O'qiyapti. O'qiyapti. Birinchi darsga keladi. Birinchi darsga keladini o'chirib turib rad etdi deb yozsangiz. Misol uchun. Rad etdi. Bu tushunish uchun xohlaganda o'zgartirishimiz mumkin. Misol uchun rad etdi bo'lishi mumkin, telefon qilish kerak, o'qiyapti bo'lishi mumkin. Endi men sizlarga hozir o'rgatmoqchi bo'lgan narsa, bularni aynan ranglar orqali farqlashni o'rgataman. Misol uchun telefon qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, administratorda ogohlantirish uchun bu narsa sariq rangda chiqadi. O'quv markazi tark etgan bo'lsa, o'sha tark etganlarning sonini ko'rish uchun aynan boshqacharoq rangda, misol uchun odamni jalb qiladigan qizil rangda buni belgilashimiz mumkin. Endi o'qiyapti bo'ladigan bo'lsa, bizning o'quvchimizga aylanganligi uchun bu narsani o'qiyaptini yashil rangga o'zgartirsak bo'ladi. Demak, boshladik. Aynan shu holatga o'zgartiramiz. Asosiy bo'limga o'tdim, statusni belgiladim va proverka danihdan yana o'sha spiskni belgiladim. Istochnikka bizga kerakli ma'lumotlarni olyapman. Rad etdi, telefon qilish kerak, o'qiyapti. Okay. Mana okeyni bostum. Endi mana statusga kirdim. Rad etdi. Telefon qilish kerak yoki o'qiyapti. Bizni qayerdan eshitdingizda bu knopka qolib ketibdi, shuni olib qo'yishimiz kerak. Buning uchun nima qilardik? Proverka danih, spesik buni o'chirib turib, любой значениеga o'zgartirib qo'yamiz. Endi statusni ham aynan shunaqa holatga o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Bu yerdan любой значение. Endi asosiy qismiga o'tamiz. Asosiy qismi buni ranglar bilan o'zgartirish. Misol uchun yangi klient keldi. O'sha klientni qanday ma'lumotlarni to'ldiryapsiz? Misol uchun o'zim yozay. Abdumannobov Muhammad Nodir. Telefon nomer 93 258 0022.
Misol uchun, endi buni yana bir narsani shu yerda aytib o'tib ketay. Mana telefon nomeri yozayotganda qaranglar, bir-biriga yopishgan holda qanaqadir tushunarsiz holatda turibdi-da. Buni ham tushunarli holatga o'tkazish uchun nima qilamiz? O'sha ustunni belgilaymiz, glavniy bo'limga o'tamiz-da, bu yerdan общийni bosib turib, eng oxiriga o'tamiz. Oxiriga o'tib, bu yerda дополнительный bor. Дополнительныйда bu yerda telefon raqam degan joy bor. O'sha telefon raqamga bitta o'zgartirib qo'ysak, qaranglar mana tushunarli holatda bo'lib turibdi. Misol uchun, operator kodları alohida, telefon rakamlarımız alohida holatda turibdi. Endi qayerdan? Andijondan yoki bo'lmasa tumani Shahrixon. Bizni qayerdan eshitdi? YouTube orqali ko'rdi. Buni belgiladik. Endi holatda degan joyga o'qiyapti yoki bo'lmasa telefon qilish kerak. O'qiyaptini belgilaylik bu yerda. O'qiyapti. Bu yerdan rad etdini belgilab ko'raylik. Misol uchun aytayapman. Endi bunga rang qo'yishni boshlaymiz. O'qiyapti desa bizda yashil rang chiqish kerak. Uni qanday qilamiz? Demak, boshladik. G'ni to'lig'icha belgilayman. Bu yerdan uslovniye formatirovaniye. Bu yerga kiraman. Upravleniye eng oxirgisiga kiraman. Kirib turib, bu yerdan sazdab. Oxiriga o'tsam, formula yozadigan joy chiqadi. Bu yerdan formulani yozaman. Formula qanday bo'ladi? Yaxshilab e'tibor beringlar. Barobar dollar belgisi. Dollar belgisi nima uchun? Misol uchun o'sha G ustunni boshdan oxirgacha belgilash uchun aynan dollardan foydalanamiz. Dollar belgisidan foydalanamiz. Demak, ketdik. G bar bu yerda. Endi barobar qo'sh tirnoq ochamizda va o'qiyapti degan so'zimizni copyright qo'ygandik. Xuddi o'sha o'qiyapti degan so'zimizni bu yerga vistavit qildik. Endi asosiy e'tibor beradigan joyimiz format degan joyga o'tamizda. O'qiyapti bo'lsa yashil bo'lishi kerak. Zalivka degan joyga o'tib turib, mana yashil rangni belgilaymiz. Yashil rangni belgiladik-da, okey, bu yerda ham okey qildik. Mana ko'rishingiz mumkin, qachonki biz o'qiyaptini belgilaganimizda bu yer yashil bo'lib qolyapti. Bu administratorlarda ishini yengillashtirish uchun va ishni osonlashtirish maqsadida qilinadi. Endi telefon qilish kerak. Telefon qilish kerakda qaysi rang chiqish kerak? Misol uchun sariq. Ogohlantirish sifatida sariq rangdan foydalansak bo'ladi. Bu yerda ham aynan shu usuldan foydalansak bo'ladi. Upravleniyega kiramizda va sazda pravila, bu yerda ham formula yozamiz, barobar dollar belgisi G1 yana barobar qo'shtirnoq ochamiz, telefon qilish kerak. Qo'shtirnoq ochib, qo'shtirnoqni bekitamiz va sariq rangni belgilaymiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Telefon qilish kerak. Sarı rangi o'tdi. Endi rad etdini qizil rangga o'zgartirishimiz kerak. Rad etdini ham copyright qo'ydim. Aynan shu holatda yana qaytaraman. Sizlarga tushunarli bo'lishi uchun birma-bir qaytarib chiqyapman. Aslida buni copyright vistavit qilib qo'yish imkoniyati ham bor edi. Lekin sizlar yaxshiroq tushunishingizlar maqsadida bu narsani birma-bir yozib chiqyapman. G1 barobar qo'shtirnoq, qo'shtirnoqni bekitdim va rad etdini qizil rang bilan belgilayman. Okey, okey. Ko'rishingiz mumkin mana. Qayerga biz rad etdini belgilasak, bu narsa qizil bo'lib qolyapti. Endi qarang, endi qarang. Yana bir asosiy narsa bor. Faqat shu katechaning o'zi qizil yoki bo'lmasa sariq yashilga o'tib qolyapti. Biz shuni shunday o'zgartirishimiz mumkin. Butun boshli bizga qaysi oyna ochilgan bo'lsa, shu oynani butunligicha rangga o'zgartirish imkoniyatimiz ham bor. Uni qanday qilamiz? Demak, boshladik. Bu uchun ham aynan Upravleniyega o'tamiz. Upravleniyega o'tib, bu yerdan istochnikni tanlaymiz. Eng asosiy joylardan biri. Buni o'chirib yuboramiz. Qayerdan qayergacha belgilay degan joyda mana ko'rasizlar, dollar belgisi turibdi. Shu yerdan istochnikni belgilayman va qayerdan qayergacha mana izoh degan joyimizgacha alohida olaman. Va buni xuddi shuni olib turib, copyright, sariq ham, vistavit, yashilga ham vistavit qilaman. Endi ko'rishingiz mumkin. Mana. Biz o'ylagan asosiy narsalardan biri shu bo'ldi. Buni o'chirib yuborsak bu holatga o'tadi. Endi yana bir narsani sizlarga ko'rsatib o'taman. Shuni belgilayman. Ctrl A ni bosdim. Shuni belgilab turib, vistavka bo'limiga o'tib turib, tablitsa. Buni alohida tablitsa qilib qo'yish imkoniyatim ham bor. Bu ptichka nimaga qo'yiladi? Agar bu ptichkani olib tashlasak, bu yerga alohida yangi bo'lim ochiladi. Agar buni qo'yadigan bo'lsam, eng birinchisini asosiy bo'lim qilib o'zgartirib qo'yadi. Bizga shu holat kerak. Shunga eski holatida turaveradi. Mana ko'rishimiz mumkin. Yana kimdir yozishimiz mumkin. O'quvchi bir misol uchun. Bir. Telefon nomer 97555 14 14. Men bu yerda probellar qo'yib xato qilibman. Shuni hisobiga bizning sistemamizga o'tmadi. Mana ko'rishlar mumkin. Telefonda operator kodini alohida,
İlk gün telefon rakamları da Allah'a da kılıp veriyordu. Bu mücazımız misal için Farg'onani o'zidan bo'lishi mümkün. Farg'ona bu yerga tumanlarga Marg'ilonni belgilashimiz mümkün. Bu yerdan bizni qayerdan eshitdi? Instagram orqali kelyapti misol uchun. Instagramda belgiladik. Endi statusga telefon qilish kerak. Telefon qilish kerak. Bitta bo'lsa sariq turadi. Administrator ertalab kelib qaraganda qilish kerak bo'lgan ishlar alohida bu yerda turibdi. Va bundan foydalanib turib status degan joyiga alohida filtrlab qo'yib turib ko'rishlar mumkin. Mana telefon qilish kerak bo'lganlar birinchiga chiqib qolyapti. Ishimizni osonlashtirish va yengillashtirish maqsadida bu narsalar qilinyapti. Aha, yana nimalar qoldi? Menimcha, kichik bir holatdagisi tayyor bo'ldi. Agar sizlarga video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Qandaydir savol, takliflar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishlar mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Rahmat sizlarga. Tohir aka! Tugatib bo'lim.